O'zbekistonda karantin davrida qaror topgan saylov tizimining o'ziga xos jihati bu saylov natijalarini oldindan osonlikcha bashorat qilish mumkinligida edi. Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan so'ng biron o'zgarish bo'lib bo'lmaganini, saylov natijalarini oldindan bashorat qilish darajasining qanchalik kamayib, kamaymaganiga qarab bilib olishimiz mumkin. 2014-yil 21-dekabrda o'tgan oxirgi parlament saylovlari hamda 2015 yanvarda ayrim okruglarda o'tgan qayta saylov natijalari bo'yicha Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi 150 ta o'rin partiyalar o'rtasida mana bunday taqsimlangan edi. 52 ta o'rinni O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi, 36 ta o'rinni Milliy tiklanish, 27 ta o'rinni HDP, 20 ta o'rinni Adolat SDP va 15 ta o'rinni kvota bo'yicha hozirda partiyaga aylangan ekologlar egallagan. Bironta ham partiya aksariyat ko'pchilik o'rinni egallamagani uchun rasman hukumatni O'zli deb Milliy tiklanish koalitsiyasi boshqaryapti. HDP esa muxolifatda deb taxmin qilishimiz mumkin. Parlament saylovlari odatda prezident saylovlarining bir navi repetitsiyasi ekanini nazarda tutsak, 2021-yildagi prezident saylovlarida ham unchalik katta intrigani kutish qiyin. Yagona intriga ehtimol amaldagi prezidentning qaysi partiyadan nomzod etib ko'rsatilishida bo'lishi mumkin, ammo bu yerda ham hammasi nisbiy. 2014-yil dekabrdagi parlament saylovlari chog'ida Milliy tiklanish demokratik partiyasining eng yuqori martabali a'zosi bo'lgan Shavkat Mirziyoyev 2016-yildagi prezident saylovlariga kelib, birdaniga O'zli deb nomzodiga aylanadi. Ya'ni qaysi partiya eng ko'p o'ringa ega bo'lsa, amaldagi prezident o'sha partiyadan nomzod bo'lib kelgan. Agar O'zbekistondagi siyosiy partiyalar o'rtasida qandaydir musobaqa bo'lsa, bu prezident partiyasiga aylanish musobaqasi bo'lishi mumkin. Bu borada yagona istisno 1999-yilda bo'lgan. O'shanda Islom Karimov o'z nomzodini nimagadir parlamentda bor yo'g'i 13.7% ovoz olgan Fidokorlar partiyasidan qo'ygan edi. Agar siyosiy sahnada yangi partiyalar paydo bo'lmasa, ki buning ehtimoli juda kam, 2021-yilda ham Shavkat Mirziyoyev Ishbilarmonlar partiyasi O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan nomzod bo'lishini bashorat qilish mumkin. Bu ma'noda nafaqat kelayotgan yakshanba o'tadigan parlament, balki 2 yil keyingi prezident saylovlarining natijalarini ham oldindan osonlikcha bashorat qilsa bo'ladi. Bashorat qilish qiyin bo'lgan narsa bu 2021-yilda ob-havoning qanday kelishi, jumladan siyosiy ob-havoning. Gap shundaki, Mirziyoyev prezident lavozimini egallaganidan 3 yil o'tib, hanuz mamlakat ichkarisi va qisman tashqarisida ham yangi prezidentning hokimiyati qanchalik to'liqligi borasida savollar berilmoqda. Mirziyoyev islohotlardan ilhomlangan qator mustaqil faollarning parlament saylovlarida ishtirok etish istagi amaldagi partiyalar tomonidan olqishlanmadi. Muxolif yoki mustaqil nomzodlar uchun esa hanuz yo'l yo'q. Joylarda hokimiyatlar nomzodlar ro'yxatiga ta'sir ko'rsatgani haqida xabarlar chiqdi. Jurnalistlar va blogerlarga tahdidlar to'xtagani yo'q. Bularning hammasi prezident Mirziyoyev yuksak minbardan adolat va haqiqat deya qayta va qayta hayqirishiga qaramasdan sodir bo'layotir. Ayni paytda adolat deb hayqirayotgan bitta prezident emas. Joylarda gaz va elektr talab qilib chiqayotgan odamlarning ovozi ham tobora kuchayib bormoqda. Prezidentning iqtisodiy va moliyaviy sohadagi islohotlari inflyatsiyaning 2 barobar oshishiga sabab bo'lgan. Bu esa o'z navbatida aholi real daromadlariga ta'sir ko'rsatmay qolmadi. Ustiga kommunal to'lovlar hozirda erkin bozor darajasiga yaqinlashmoqda. Ayrim amaldorlar xuddi Karimov davridagi singari o'z lavozimlaridan foyda ko'rishda davom etmoqda. Ijtimoiy va siyosiy soha iqtisodiy sohadagi islohotlardan orqada qolmoqda. Buni saylovoldi debatlari va mavjud siyosiy partiyalar rahbarlarining qovun tushirishlari yana bir marta namoyish etdi. Ehtimol saylov hokimiyat uchun xuddi Karim davridagi kabi kutilmagan natijalarni bermas, ammo Mirziyoyev islohotlari uchun kutilgan natijalarni beradimi? Masala shunda.